İnsan kadri yili deb e'lon qilingan 2022-yilda inson qadri qanchalik darajada ekanligini mana shu kabi ishlarimizdan ham ozgina mulohaza qilsa bo'ladi. Odamlar ham ketadi. Aholi ketadi, o'lim bo'ladi. Qolishgan joyda 800 metr. Aholi uzoq joylashgan joyda 500 metr bo'ladi. Muhol svarkalab ketgan masala mana turibdi. Mana korroziya mana bu qaranglar. Qolmoqlar o'lim bo'ldi endi. Aholini biz rozi qilishimiz kerak. Bu oldingi ishlatgan turbalar bular. Yangi turba bas mana. Mana ulangan narsani bittasi ham laboratoriya defektoskopiyadan o'tilmagan bular. Ilingan joylari bor mana. Bu ham kesilgan. Bu truba buna bo'lmaydi bu. Endi biz misol ekologiya ses devosida o'shin aholini salomatligiga biz ham javobgarimizda. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videoyimiz xabarlaring bor bir necha kun oldin Farg'ona shahri Farg'ona ko'chasidagi ko'p qavatli turar joy binosi yoniga qurilayotgan metan zapravkasi yuzasidan o'sha yerda yashovchi aholining norozilik murojaatini e'lon qilgan edik. Shu bo'yicha biz o'zimizni o'rganishlarimizni olib bordik. Hamda bir nechta o'sha tashkilotlardan, mas'ul tashkilotlardan ma'lumotlarni olishga erishdik. Demak, hozir o'sha bir nechta shartlarni sanab o'tdingiz. Hozir o'sha shartlar bajarilishi shart. Nimaga? Men aytayapmanki, o'sha mana portlaydigan kamper veser nimalarda, o'sha uskunalarda, o'sha shimoliy sharq tomonda joylashtirish degani, roza vetr degan narsa bor-da. Misol shamol nimadan sharqdan nimaga qarab esadi? Shimol tomonga. Shimoliy g'arb tomon. O'sha shamolning yo'nalishida aholi bo'lmasligi kerak. O'sha shimoliy sharq tomonga degan maqsadda biz o'sha shartni qo'yganmizda, o'sha ba'di 35-yil nimaga shamol bo'lganda o'sha nimalari islari hidlari kelmasligi maqsadida. Lekin o'sha bizni shartlarni bajarish shart, o'sha biz hamma nimani hisob kitobini qilib o'sha talablarni berganmiz. Uni nazorat qilib turiladimi o'sha shartlar bajarilishimi yoki faqat topshirayotganda foydalanishga qabul qilayotganda o'sha nimalar ko'rib olinadi har bitta obyekt. Har bitta shart bandi bo'yicha ko'riladi. Agar bandini bajarmagan bo'lsa, bizning davlat nazoratchilari qarshilik qilib o'sha bandni bajartirishadi. Shunga mas'ul bizning nimalar. Vakolat ularga yuklatilganda qonun bilan o'sha bularni shamizni berib, biz mana shu xulosani yozganimizdan keyin bitta nusxasini nazorat uchun beramiz inspeksiyaga, ular nazoratini olib boradi. Endi lekin hozir yana bitta narsani aytib berishim kerak. Hozir mana haligi davlat hay'at komissiyasi bor-da, har bitta obyektni o'sha foydalanishga tayyor bo'lgandan keyin misol hamma slujbalarni chaqiradi nimaga? Bajarni chaqirasan, o'zingni shartlarini ko'rib ol, bajardimi yo'qmi? O'sha nimani kompressorni yer ostiga beton qilib o'rnatdimi? Ertaga portlaganda aholiga zarar yetkazmaydigan holatda bo'lganmi yo'qmi? Bizi mana talablar boshqa hamma nimalar misol o'sha Vada kanal kommunikatsiyasi o'tgan bo'lsa o'sha nimalarni oldimi o'sha o'zini hozir zimmasiga yuklatilyapti ko'p nimalar gaz tarmog'ini ko'chirish nimalarni ko'chirish agar o'sha nimalarni shartlarni bajargan bo'lsa keyin roziligini beradi endi misol mana shu foydalanishga qabul qilish komissiyasiga bizni bevosita mana davlat nazoratchilarimiz o'sha komissiya sostavini bugungi kunda chiqarib yuborilgan qaror bilan qaysi hozir bizni o'sha obyektlar bitgandan keyin biz nima borib nazoratchimiz bergan xulosa bo'yicha nazoratini olib borish kerak shu bo'yicha ozgina o'zimizni fikrlarimizni aytib o'tmoqchiman o'zi metan zapravkani masalan
aholining aytishi bo'yicha uyga yaqin hududga qurilyapti deb aholi aytyapti. Endi metan zapravka qurilishi o'zlaring bilasizlar, o'zidan bo'lib qolmaydi. U xohlagan odam xohlagan joyiga u inshootni qurib ketavermaydi metan zapravka, chunki bu muhim strategik muhofaza zonalari bilan ajratilgan yoki bo'lmasa o'sha maxsus tashkilotlardan ruxsat olingan holatda quriladi. Endi buni qurilishiga birinchi bo'lib yer ajratish bo'yicha Farg'ona shahar hokimining qarori qabul qilingan 2019 yil 30-dekabr kuni 1222 sonli MIG Oil Metan mas'uliyati cheklangan jamiyatiga Farg'ona shahar Farg'ona ko'chasi 35 sonli ko'p qavatli turar joy binosi oldi hududida joylashgan bo'sh yer maydoniga e'tibor qilinglar. Bo'sh yer maydoniga avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shaxobchasi qurish uchun yer maydoni ajratib berish to'g'risida qaror qilinyapti. Ya'ni o'sha paytda shahar hokimi 2019 yilda Habibiddinov tomonidan qabul qilingan. Endi bu yerda bu qurilishga bevosita mas'ul tashkilotlardan bittasi shahar sanitariya epidemiologiya shahar sanitariya epidemiologiya xizmatidan biz izoh so'radik. Izoh so'raganimizda ular endi bizga izoh berishni xohlamadi, lekin ma'lumotnomalar bizga berishdi. Mana ma'lumotnoma bezatlangan holatda taqdim qilishgan. Shuni hozir qisqacha bir mazmunini tanishtirib o'taman. Farg'ona shahar sanitariya epidemiologiya xizmati sanitariya bo'lim mudiri tomonidan o'rganish ma'lumotnomasi, ya'ni shahar prokuraturasi topshirig'iga asosan Farg'ona suv ta'minoti MCG'ga qarashli Farg'ona shahar Farg'ona ko'chasida joylashgan Farg'ona nasos stansiyasi hududida qurilishlar uchun ajratilgan qurilish maydonini sanitariya me'yor va talablariga mosligini o'rganish bo'yicha o'zini ma'lumotnomasini e'lon qilgan. Bu yerda aytilyaptiki, Farg'ona shahar hokimini, ya'ni yuqorida aytib o'tilgan 1222 sonli qaroriga asosan bo'sh turgan yer maydoni berilgan hudud aslida yuqorida ko'rsatilgan yer maydoni Farg'ona nasos stansiyasi hududi ekanligi aniqlandi deyapti. Qurilish uchun ajratilayotganda so'rovnoma ilova qilingan topografik chizmada nasos stansiyasiga tegishli qurilmalar, ya'ni artezan, quduq, vodoprovod liniyalari, yerosti elektr liniyalari ko'rsatilmagan. Shu sababli shahar sanitariya epidemiologiya xizmati tomonidan ijobiy xulosa berilgan deb izohlab ketyapti. Ya'ni o'sha tegishli ma'lumotlar kiritilmaganligi sababli ular ijobiy xulosa berganligini aytib o'tib ketyapti. Farg'ona suv ta'minoti MCG ma'muriyatini bergan ma'lumotiga asosan aslida avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shaxobchasi uchun ajratilgan qurilish maydoni markazidan uzunligi 50 metr, bitta diametri 800 mm va bitta diametri 1000 mm vodoprovod tarmog'i markaziy suv quvurlari o'tgan bo'lib, ushbu vodoprovod suvi Farg'ona nasos stansiyasi rezervuariga kelib quyiladi. Rezervuar ushbu vodoprovod suvi Farg'ona nasos stansiyasi rezervuar orqali Qirguli aholisi toza ichimlik suvi bilan muntazam ta'minlanib turadi. Bundan tashqari rezervuar orqali Toshroq tumani aholisiga ham ichimlik suvi yetkazib beriladi. Bundan tashqari hokim tomonidan ajratilgan qurilish maydoni hududida Farg'ona suv ta'minoti MCG balansida mavjud bo'lgan 7 son bilan raqamlangan ichimlik suvi tik artizan qudug'i mavjud bo'lib, hozirgi kunda ish holatida ekanligi va shu hududdagi diametri 1000 mm vodoprovod tarmog'iga ulanganligi aniqlandi deyilyapti. O'zbekiston Respublikasi bosh davlat sanitariya vrach tomonidan 2007 yil 29 dekabrda tasdiqlangan sanpin normalari va talablariga asosan suv quduqlari ishlab chiqarish tashkilotlari va aholi yashash hududlaridan tashqarida joylashishi lozimligi, har bir quduqning muhofaza zonasi mavjud bo'lib, tik quduqning birinchi qat'iy muhofaza zonasi quduqning eng chekka chizig'idan minimal 30-50 metr radiusni tashkil etishi lozimligi ko'rsatilgan.
Ya'ni shu me'yorning vodoprovod tarmog'i ikkala yon taraflari tarmoq diametri 1000 mm'gacha bo'lgan 10 metr 1000 mm'dan yuqori bo'lsa 20 metrdan sanitariya muhofaza zonasi saqlanishi lozimligi ko'rsatilgan. Agar vodoprovod tarmog'i atrofida yer osti suvlari mavjud bo'lsa, tarmoqning diametridan qat'i nazar 50 metr sanitariya muhofaza zonasi lozimligi ko'rsatilgan. Sanpin normalar talablarida sanitariya muhofaza zonalarida suvni yetkazib berish faoliyatidan tashqari bo'lgan obyektlar qurilishi taqiqlanadi deb ko'rsatilgan. Ya'ni bu u joyda hech qanday qurilishi mumkin bo'lmasligini, ya'ni qurilish mumkin emasligini bular ma'lumot bilan tasdiqlayapti. Shunday bo'lsa-da, bu yerda metan zapravka qurilishi davom etyapti. Endi yana o'sha shahar hokimiyatini qaroriga yana qaytamiz. Shahar hokimiyatini o'sha 2019-yil 30-dekabrdagi 1222 sonli qarori qabul qilingan. Shundan so'ng oradan biroz vaqt o'tgandan keyin, ya'ni 2020-yil 28-mart kuni Farg'ona viloyat prokuraturasi tomonidan protest keltirilyapti. Farg'ona shahar hokimining yuqoridagi 1222 sonli qarorini bekor qilib, qonun talablariga muvofiqlashtirish to'g'risida protest keltirilyapti. Shahar hokimiyati qarorni muvofiqlashtiryapti 188 sonli qaroriga asosan 2020-yil 28-martda. 2020-yil 11-aprel kuni 188 sonli Farg'ona shahar hokimini qarori chiqyapti. Ya'ni o'sha qonun talablariga muvofiqlashtirish haqida degan mazmunda. Endi bularni hammasini jamlab turib 2021-yil 10-mayda Farg'ona shahar hokimini ikkala qarorni ham, ya'ni yuqoridagi 1222 hamda 188 sonli qarorlarni bekor qilish haqida qarori chiqyapti 344 son bilan. Bu qarorning mazmuni shundan iboratki, hozir men sizga qaror qismini o'qib eshittiraman. Qarorning mazmuni shundan iboratki, Farg'ona shahar prokuraturasining 2021-yil 3-maydagi 10.2/21 sonli protesti qanoatlantirilsin. Farg'ona shahar prokuraturasining 2021-yil 3-maydagi protestiga asoslanib, Farg'ona shahar hokimining 2019-yil 30-dekabrdagi va 2020-yil 11-apreldagi 188 sonli qarorlari bekor qilinsin degan mazmunda qaror chiqarilgan. Endi bu yerda hozir bevosita o'sha Farg'ona suv ta'minotini ham dalolatnomasi mavjud bizda. 2020-yil 21-yil 28-aprelda dalolatnoma tuzyapti Farg'ona suv ta'minoti MCH mutaxassislari, ya'ni muhandisi, texnolog, laboratoriya boshlig'i, suv ta'minot shahar bo'lim boshlig'i, elektr energiya bo'lim boshliqlari dalolatnoma tuzyapti. Dalolatnomaning mazmuni aytilishicha, mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasi qurayotgan hududda jamiyat balansidagi Farg'ona 3-chi suv ko'tarish inshooti hududida bir dona diametri 350 mm'li ichimlik tik qudug'i, ikki dona magistral suv tarmog'i, shundan birinchi yo'nalishda diametri 1000 mm'li va ikkinchi yo'nalishda diametri 800 mm'li ichimlik suvi magistral quvurlari o'tgan. Bitta 6 kilovatli yer osti elektr energiya tarmoqlari mavjud bo'lsa-da, Farg'ona shahar hokimligi tomonidan yaqin 2 yil ichida Farg'ona suv ta'minoti MCH balansidagi Farg'ona shahar Farg'ona ko'chasida joylashgan Farg'ona 3-chi suv ko'tarish inshooti jami 370 mingdan ortiq aholini uzluksiz ichimlik suvi bilan ta'minlash belgilangan bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2008-yil 2-may kungi PK 855 sonli qaroriga asosan Farg'ona, Marg'ilon shaharlari hamda unga tutash bo'lgan 600 mingdan ortiq aholini uzluksiz hamda sifatli ichimlik suvi bilan ta'minlash jarayonida
Yuqorida qayd etilgan suv ko'tarish inshooti hududiga 2 dona diametri 1000 mm'lik markaziy suv tarmog'i olib kelinishi ko'zda tutilgan degan mazmunda dalolnoma imzolashyapti. O'rganishga qo'shimcha tarzda deyilyapti. Farg'ona shahar hokimining 2019-yil 30-dekabr kungi 1222 sonli qarorida 32 sotix belgilangan bo'lsa-da MIG Oil Metan MCC jamiyatimizga qarashli noqonuniy tarzda o'zboshimchalik bilan egallab olib, ya'ni 15.4 sotix maydonga avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasini qo'shimcha bino inshootlarini qurilishini olib borayotganligi aniqlandi deb ma'lum qilyapti dalolatnomada. Hozir yana bitta ma'lumotimiz bor. Bu o'sha Farg'ona viloyat ekologiya atrof muhit muhofaza qilish boshqarmasi, ya'ni Farg'ona davlat eko ekspertizasi markazi tomonidan berilgan xulosa bor bizning qo'limizda. Bu yerda e'tibor qaratishni men xohlardim. Hozir biz izoh so'raganimizda aytishdiki, Farg'ona shahar madaniyat mahalla fuqarolar yig'ini faollari va sharq tomonda joylashgan 35-sonli ko'p qavatli turar joyda yashovchi 20 nafar xonadon egalari ishtirokida mahalla fuqarolar yig'inida yig'ilish o'tkazilib, 18 yanvar 2020 yil kuni 61-sonli yig'ilish bayoni taqdim qilingan. Ya'ni o'shitda yashovchi fuqarolar tomonidan avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchasi qurilishiga qarshi emasliklari to'g'risida rozilik xatlari taqdim qilingan deb yozib o'tib ketilyapti. Qayd etib ketilyapti. Lekin biz o'sha kuni mahalla fuqarolar yig'inidan so'raganimizda ham, bularni o'zidan so'raganimizda ham bizga bu yig'ilish bayonini taqdim etishmadi nusxasini. Endi bizning o'rganishlarimiz davom etyapti. Qisqacha o'sha mas'ul idoralarda izohlarini taqdim etamiz. Xulosa o'zlaringdan, hurmatli kuzatuvchilar hamda mutasaddi idoralar, inson qadri yili deb e'lon qilingan 2022 yilda inson qadri qanchalik darajada ekanligini mana shu kabi ishlarimizdan ham ozgina mulohaza qilsa bo'ladi.